Assalomu alaykum. Mashinani ustiga tentlarimiz keldi. 4 ta balonga boylanadigan arqonlari bor. Боковой, oldi va orqa faralariga отражатель lari bo'ladi. Tegi rezinkali. Tentlarimizdan Matizdan Equinoxgacha bo'lgan размер li mashinalarga bor. Mashina ustiga qo'yiladigan tentimiz kelgan. Man hozir Nexia 3 mashinasiga qo'yib berdik. И keyin har xil mashinaga bor bundan. Bu universal bo'ladi. Hozir quyoshli holatda kerakli bo'ladi. Краска ga ancha zarari bor quyoshni. Kimga o'shanaqa tentimiz kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga olib ketsangiz bo'ladi. Kunlar isib, chang to'zon ko'paygani sababli mashinangizni tashqarida qoldirishga o'ylanyapsizmi? Yuzka.uz saytidan avtomobil himoya tentini atigi 199 ming so'm evaziga xarid qiling va toychog'ingizni qishin-yozin tashqi zararlardan himoya qiling. Olib yurish uchun maxsus sumkasi bilan bonus sifatida haydovchilar sariq ko'zoynagini ham olish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Hoziroq pastdagi tugma orqali Yuzka.uz saytidan 199 ming so'm evaziga buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Kunlar isib, chang to'zon ko'paygani sababli mashinangizni tashqarida qoldirishga o'ylanyapsizmi? Yuzka.uz saytidan avtomobil himoya tentini atigi 199 ming so'm evaziga xarid qiling va toychog'ingizni qishin-yozin tashqi zararlardan himoya qiling. Olib yurish uchun maxsus sumkasi bilan bonus sifatida haydovchilar sariq ko'zoynagini ham olish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Hoziroq pastdagi tugma orqali Yuzka.uz saytidan 199 ming so'm evaziga buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Kunlar isib, chang to'zon ko'paygani sababli mashinangizni tashqarida qoldirishga o'ylanyapsizmi? Yuzka.uz saytidan avtomobil himoya tentini atigi 199 ming so'm evaziga xarid qiling va toychog'ingizni qishin-yozin tashqi zararlardan himoya qiling. Olib yurish uchun maxsus sumkasi bilan bonus sifatida haydovchilar sariq ko'zoynagini ham olish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Hoziroq pastdagi tugma orqali Yuzka.uz saytidan 199 ming so'm evaziga buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Kunlar isib, chang to'zon ko'paygani sababli mashinangizni tashqarida qoldirishga o'ylanyapsizmi? Yuzka.uz saytidan avtomobil himoya tentini atigi 199 ming so'm evaziga xarid qiling va toychog'ingizni qishin-yozin tashqi zararlardan himoya qiling. Olib yurish uchun maxsus sumkasi bilan bonus sifatida haydovchilar sariq ko'zoynagini ham olish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Hoziroq pastdagi tugma orqali Yuzka.uz saytidan 199 ming so'm evaziga buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Kunlar isib, chang to'zon ko'paygani sababli mashinangizni tashqarida qoldirishga o'ylanyapsizmi? Yuzka.uz saytidan avtomobil himoya tentini atigi 199 ming so'm evaziga xarid qiling va toychog'ingizni qishin-yozin tashqi zararlardan himoya qiling. Olib yurish uchun maxsus sumkasi bilan bonus sifatida haydovchilar sariq ko'zoynagini ham olish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Hoziroq pastdagi tugma orqali Yuzka.uz saytidan 199 ming so'm evaziga buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud.